سره ولاړې دي هغه کده تاجکستان سره دي کده ازبکستان سره دي دا بیرته راول Prezident Lukashenko ortidan Taliban ham O'zbekistonga ogohlantirish bilan chiqmoqda. Tahdid ohangidagi bu ogohlantirish Taliban harakati asoschisi Mulla Umarning o'g'li ayni paytda Taliblar hukumatı qurolli kuchlariga rahbarlik qilayotgan Muhammad Yoqub tomonidan yangrayapti. Taliblar qo'mondoni O'zbekistondan, Tojikistondan urush paytida Afg'on harbiylar tomonidan olib qochilgan harbiy texnikalarni qaytarishni talab qilmoqda. Aks holda buning yomon oqibatlaridan ogohlantiryapti. Bu haqda Afg'onistonning Tola agentligi xabar beradi. Nashr tomonidan tarqatilgan video lavhalarda Toliblar hukumatini mudofa vaziri O'zbekiston va Tojikistonga olib o'tilgan harbiy samolyotlarni qaytarishni talab qilayotgani, afg'onlar aniqrog'i Toliblar sabrini sinamaslikni maslahat berayotganligini ko'rish mumkin. Toliblar hukumatini mudofa vaziri jumladan shunday degan: Ehtimol Toliblar hukumatı zayıf ko'rinar, ammo befarq emas. Hech kimga o'z mulkini berib qo'ymaydi. O'zbekiston va Tojikiston bu muammoni yechish kerak. Toliblar kutishdan charchadi. Agar harbiy samolyotlar Afg'onistonga qaytarilmasa, oqibati yomon bo'lishi mumkin. Toliblar Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga olar ekan, minglab afg'on harbiylari mamlakatni tashlab chiqishgan. Ularning aksariyati harbiy samolyotlar vertolyotlarda O'zbekistonga, Tojikistonga qochib o'tishgan edi. O'zbekiston tomoni avvaliga afg'on harbiylar o'nlab samolyot va vertolyotlarda davlat chegarasini buzib o'tgani, bu harbiy texnikaning turi, sonlari haqida rasman ma'lumot taqdim etgan, keyinchalik darhol bu xabar texnik xatolik ekanligi yuzasidan raddiya bilan chiqqan edi. Taliban hukumatı mudofa vazirining bu tahdiddan bir necha kun oldin Rossiya yetakchiligidagi harbiy ittifoq kollektiv xavfsizlik shartnomasi sammitida Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko O'zbekistonga ogohlantirish bilan chiqqan. Qozog'istondagi namoyishlar ortidan terrorchi jangarilarning keyingi nishoni O'zbekiston bo'lishi mumkinligi haqida gapirgan edi. Уроки, о которых здесь много говорили, должны извлечь, простите за это, и прежде всего Узбекистан. Prezident Lukashenkoning bu bayonoti O'zbekiston jamoatchiligida keskin norozilik uyg'otdi. Mamlakatni Rossiya yetakchiligidagi harbiy ittifoqqa qaytarish uchun qilingan po'pisa sifatida ham baholandi. Lukashenkoning bu bayonotidan bir necha kun o'tib, Toliblar ogohlantirish bilan chiqmoqda. Rasmiy Toshkent hozircha Lukashenkoning munozaralar qo'zg'atgan bu bayonotiga ham, Taliban hukumatı mudofa vazirini ogohlantirishlariga ham biror bir munosabat bildirgani yo'q. Amerika ovozi uchun Malik Mansur.